Tasavvur qiling, ikki qavatlik bino. Birinchi qavatida bolalar tarbiyalanyapti, ikkinchi qavati xaroba ahvolda. Qo'rqinchli kino olsa bo'ladigan sharoit u yerda. Gap shundaki, Qashqadaryo viloyati Muborak tumani Gulshan mahallasidagi bog'cha davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti hisoblanadi. Lekin manzildagi ahvolni ko'rib, ro'molcha olib yig'laysiz. Muborak tumani Gulshan mahallasi xalq tilida 36 savqoz deb yuritiladi. Ayni kunda manzilda 2000 dan ortiq aholi vakillari istiqomat qilsa, ulardan 200 nafarini bog'cha yoshidagi bolajon tashkil qiladi. Mahalladagi 15-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotidamiz. To'g'risi binoning tashqi ko'rinishini ko'rib, avvaliga biz ham manzilda hammasi joyida bo'lsa kerak deb o'ylagan edik. Ammo ichkari qismiga kirar ekamiz, vaziyat anchagina jiddiy ekanligiga guvoh bo'ldik. Xonalar dim, shamol aylanmasi yo'qligi sababli dimog'ingizga shundoqgina zaxning hidi uriladi. Ustiga ustak nur borayotgan xonalar yetmagandek, kanalizatsiya tizimi ham nosoz. Burak binamizdan suv keladi, lekin tagidan oqadi. Mana chile qo'yib qo'yibmiz. Ikki tarafdan bir tarafi polga oqsa, bir tarafi satrga oqadi. Ilojimiz yo'q, imkoniyatimiz boricha qo'limizdan kelganicha tozalashga harakat qilamiz, lekin barpo qilinganiga deyarli 50 yildan oshgan bino 2016 yilgacha bog'cha sifatida foydalanib kelingan va orada bu bino 5 yillik tanaffusdan so'ng yana qayta umumiy ta'mirlanib foydalanishga topshirilgan. O'shanda binoning birinchi qavati va tashqi qismi ta'mirlanib, ikkinchi qavati xaroba holatda tashlab ketilgan edi. Mana oradan 5 yil o'tdi. Ta'mirlanmagan yuqori qavat bugungi kunda qushlar va turli zararli hashoratlar maskaniga aylanib qolgan. Eng achinarli holati esa bu yerda 90 ga yaqin bolajonlar aynan birinchi qavatda tarbiya qilinmoqda. Bino esa kundan kunga tobora xavfli tus olmoqda. Pasi 90 ta o'ringa mo'ljallangan joy 90 ta bola chiqib kelgan. Yana bir 90 ta bolamiz navbatda turibdi, xonamiz yetishmayapti. Shuningdek, eski binoning tom qismidan yog'ingarchilik kunlarda chakka o'tadi. Ana shunday og'ir sharoitda manzildagi xodimlar bekamukus ishlashga harakat qilishmoqda. Biroq usti yaltiroq, ichi qaltiroq bino sabab ularning faoliyatlari davomida ko'plab muammolarni keltirib chiqarayotgani ham bor gap. Ularga ham imkoniyat yaratib bersa, lekin tinglamaydi, Muborak ham tinglamaydi, bizat boshqa joy ham tinglamaydi. Deyarli 5 yildan buyon e'tibor markazdan chetda qolib ketayotgan ushbu binoga tuman mas'ullarini chaqirdik. Tuman markazi va Gulshan mahallasi orasidagi masofani 30 daqiqada bosib o'tilsa-da, mas'ullar manzilga 1 soatda kelishlarini aytib, 2 soat degandek ko'rinish berishdi. 2025-da hozir masiga qo'yilgan ekan, hozir men qurilish bo'limidan gaplashdim. 2025-da yil boshidan boshlanadi remont ishlari. Nazarimizda bino joriy ta'mirlash ishlariga ayni kunlarda muhtoj. Hattoki havoning 45 gradus issig'iga chidab sovutgichlarsiz xonalarda faoliyat olib borayotgan bog'cha opalarining sabriga qoyil qolmasdan iloji yo'q. Mas'ullar iddao qilayotganidek, bog'cha xodimlari yana 8 oy yozda issiq, qishda sovuq xonalarda ishlab turishga majbur. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Qashqadaryo.